Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Hozir mana yana bitta yangi obyektimizni videosini qilib beramiz. Bu hovlimiz Toshkent viloyati, Toshkent tumani Sho'roda joylashgan. Bu 3 qahramon postidan 4 kilometr kirganda mana katta hovli 5.5 sotixli bir qavatli. Ko'rishingiz mumkin. Hovli 5.5 sotix, binoni kvadrati 250 kvadrat, bir qavatli. Hozir binodan boshlaymiz. Bu kiraverishi mana hovliga eshik, darvoza, darvozadan bemalol 3-4 ta mashina uy ichiga qo'ysa bo'ladi. Mana bemalol tashqariga ham 2 ta mashina qo'ysa bo'ladi. Xo'p, hozir kiraverishda sразу chap qo'lda turgan birinchi binoga kiramiz. Bu binoyimizda kirganda sразу mana bitta zalimiz bo'yapti, bo'yapti. Keyin bu yerda chap qo'lda bitta spalniya bo'yapti. Bu spalniyamizni o'zini ichida sanuzel bilan sanuzel bo'ldi bu spalniyaning ichida. Bu yerdagi birinchi uyimizda ikkita xona bo'ldi. Ikkita xona. Mana endi tashqari hovliga chiqdik. Endi ikkinchi binoga o'tamiz. Bu uyimiz reklama asosida bo'ldi. Egalari nomerlarini yozib qo'yamiz. Yana to'liq ma'lumot olish uchun shu egalari nomerlariga telefon qilasizlar. Xo'p, mana bu ikkinchi bino, mana hovli juda katta, mana katta hovli so'raganligi 5.5 sotixli hovli mana. 5.5 sotix. Xo'p, bu ikkinchi binoga kirishimizda bitta hol, kichkinagina, bitta hol. Va bu binoga kirganda sразу o'ng qo'lli oshxonamiz bo'ldi mana. Oshxona bu. Oshxona ham mana juda katta. Bemalol bo'ldi. Ovqatlanadigan joy va ovqat pishiradigan ham ovqatlanadigan joy qilib qo'ysa bo'ladi. Oilali panoramni vid qo'shgan. Panoramni bo'lgani bilan yana bitta vid berilgan. Keyin bu yoqda binoga kirganimizda chap qo'lli bitta spalniya bo'ldi. Bu spalniyamizni ham o'zini ichida sanuzel bilan. Ichida o'zini sanuzel. Bu Toshkent viloyati bo'lsa ham bu yoqda kanalizatsiyalar bor, hamma kommunikatsiyasi bor bo'ldi. Xo'p, keyin bu binoyimizda ikkinchi zal, то есть bu uyimizni o'zida ikkita zal bo'ldi. Mana bu zal. Ikkinchi zal. Nariga kiraverishdagi binoyimizda ham bitta zal bor edi va bu yerda yana bitta zal. O'shanda birinchi binoyimizda ikkita xona, ikkinchi binoyimizda to'rtta xona va bitta oshxona bo'ldi. Xo'p, bu yerda mana bitta detskaya. Detskaya, bolalarga xona bo'ldi. Keyin bu binoga obshiy sanuzel bu yerda mana. Sanuzel. Bu binoniki. Va bu yerda mana 4-chi xonamiz bo'ldi. Bu 4-chi xonamizni oynalari orqa hovliga qaratildi. Bu orqa hovli, bitta kichkinagina orqa hovli, mana o'zingizlar ko'rsangizlar bo'ladi, quyosh tushadi bu yoqqa. Havo aylanadi, ya'ni bemalol xonalarni provetrit qilib qo'ysa bo'ladi va xonalarga quyosh tushadi. Bu hovlimiz 5.5 sotix. Yangi qurilgan, yangi restavratsiya emas, bu yangi hovli. 5.5 sotix, binoning kvadrati 250 kvadrat. Narxi juda zo'r, narxi 117 ming. Endi bu uy bo'yicha yana savollar bo'lsa, 99-841-76-77 ga telefon qilasizlar, yana to'liq ma'lumotni berishadi.
narxiga menimcha juda zo'r. Postdan 4 km uzoq bo'lganiga qarab olmasa, misol uchun narxiga juda zo'r. Bir qavatli uy, ikkita tarafda uy bo'yapti. Yana mana ko'rishingiz mumkin finalni video 117 mingga juda zo'r. 5,5 sotlik yangi uyga, to shaharlarda bunaqa pulga baribir olish qiyin. Real Estate Murod xizmatlar bo'lsa, telefon qo'ng'iroqlar o'zimizga hozirgi kunda mana shunaqa uy egalaridan ham reklama qilib beryapmiz. Mana darvozaxona. Juda chiroyli chiqqan o'zgacha. Finalni vid xolanik. Bu yerda mana ikkita uyimiz, ikkita xona. Bitta spanli, bitta zal. Darvozadan kirish 99 841 76 77 ga telefon qilasizlar. Aniq ma'lumot berishadi. Yangi yilga yangi uyni kutaman deganlarga mana zo'r predlojeniya. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin.